Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan qattiq idishli va blok pitani, ya'ni ta'minot pitaniyasi to'g'risida dars o'tamiz. Dars degan bo'ldi. Xo'p, qattiq diskdan boshlayman. Yo'q, blok pitaniyadan boshlab qolaman. Blok pitaniya bu ta'minot bloki hisoblanadi. Oldingi safar materinskiy platada ko'rsatib o'tganimdek, bu blok pitaniyadan chiqadigan ikkita qism bor. Bu ikkalovi ta'minot blokiga va qolgan mamiyoda yana ikkita qism bor. Bu ikkalovi o'sha qattiq disk bilan diskga o'tadi yoki boshqa qo'shimcha qurilmalarga ulanadi. Bu bo'lsa, mana oldingi darsimda aytib o'tdim, ATA va SATA disklar deb, o'sha ikkita disklarga ulanadigan pitaniya ATA'siniki. Bu bo'lsa SATA'niki. Hozir kamerani yaqinroqdan olib ko'rsatib beraman. Undan oldin qisqacha tushuntirib o'taman. Demak, ta'minot blokimiz nimalardan tashkil topgan? Sovituvchi kullar bo'ladi va ichida qisqacha qisqaga tushuntirib o'tadigan bo'lsam, elektr kelay yo'nalishda yo'naltirib beruvchi boshqa qurilmalardan tashkil topgan bo'ladi. Darslarimizni qisqacha tushuntirib o'taman. To'liq ma'lumotlar kerak bo'lsa, Telegram kanalimda o'zi qo'yishni boshlayman. Telegram kanalimga o'tib ko'ringlar. Videoni boshladim, o'zi orada gapirib o'tmoqchi edim. Konkurs o'tkazaman. Xudo xolisi kompyuterni noldan yig'ib tugatib, Windows o'rnatib bo'lganimizdan keyin ikkita pozitsivskiy kompyuter, ya'ni case protsessor deb aytiladi ko'pchilikda, o'sha protsessor ichiga tayyor yig'ilgan ofisniy variant, lekin Babel 1-2 o'yinlar o'ynasangiz yoki o'zingizga qo'shimcha narsalar ishlab, keyinchalik ishlatsangiz bo'ladigan kompyuterni konkurs qilib o'tkazib yubormoqchiman. Konkurs shartlari juda ham oddiy. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, videoni oxirida konkurs shartlarini aytib o'taman. Video yoqadigan bo'lsa, like bosib qo'ysangiz, i kommentariy ko'proq yozsangiz, video ko'proq odamga tarqaladi. Ko'proq odam kerakli ma'lumotlarga ega bo'ladi. Mavzuga qaytaman. Hozir bizda azgina blok pitaniyam nomiga qo'shimcha yozuvlar bor ekan. Odamlar markerda yozishgan. O'shaning uchun og'zaki aytib o'taman. Blok pitaniyamizda volti bo'ladi, ko'rsatilgan. Uni amperi bo'ladi va gerts chistotasi, ya'ni tebranish chistotasi bo'ladi. Voltimiz 150 dan 230 gacha bo'ladi. Keladigan to'kimiz bo'lsa bizga 220 volt bo'ladi. 220 volt. Xo'p. Hozir kamerani boshqa joyga o'tkazamiz. Xo'p, kamerani to'g'rilab oldik. Demak, boyiga tushuntirib o'tganim, bu ikkita pitani kabellarimizni SATA uchun, ya'ni SATA hardimiz uchun, hozir hard to'g'risida ham qisqacha ma'lumot berib tushuntirib o'taman. Demak, oldingi safar ko'rsatdim, bu yoqqa SATA shleyf ulanadi, ya'ni o'sha materinskiy platadagi главный ona platadagi ketadigan sim ulanadi. Bu yonidagi bo'lsa pitaniyaga dedim. Demak, boyiga mana shu teshigimizni mana bu yerda pastga tushgan joyi bor va bu yerda xuddi shunaqa chiqqan joyi bor. O'sha yoqqa tiqib qo'yamiz. Ya'ni unda olib. Bularni hozir shunchaki ko'rsatib ketaman. Nima desa bo'ladi. Ozgina bo'lsa ham qo'shimcha ma'lumotga ega bo'lishingiz uchun kompyuterni noldan yig'ib berib ketishim mumkin edi. Sizlar qo'shimcha ma'lumotga ega bo'lsangiz, nimani qayerga nima gunoh qo'yayotganingizni ham tushunib borasizlar. Tup olib, xartib bu yoqqa ekan, operatsiyani bu yoqqa ekan, materinkani bu yoqqa ekan deb ulab ketmaysizlar. Yana bitta narsa, mana bu SATA emas, ATA blokka ulanadigan simimiz bor. Hozir buni ham ulab ko'rsataman. Xo'p. Mana bu ATA diskotimizni oldingi safar tushuntirib o'tdim. Bu yoqqa ATA shleyf tushadi deb. Shu sizlarga ko'rsatgan diskga o'tdim. Bu yog'i bo'lsa ta'minot ulanadigan joy, pitaniyasi, ya'ni bu yog'i bo'lsa blok pitaniyadan chiqadigan ta'minot, ya'ni ta'minot blokidan chiqadigan vihid chiqish va bu yoqda vhod bor, kirish. Xuddi shunaqa mana ko'rgan bo'lsangiz, to'rtta ignacha desak ham bo'ladi. To'rtta vilka deylu, to'rtta vilka chiqqan bo'lsa, bu yoqda xuddi shunaqa to'rtta teshigi bor. O'shanga ulanadi. Va shunda diskga o'tdimizdagi pitaniya ulandi deb hisoblasak ham bo'ladi. Demak, shu ikkita chiqishimiz bor. Platoga ulanadigan joyi oxirgi darsimizda kompyuterni yig'ayotganda ko'rsataman. Bu ulanadi i bu ulanadi platoga. Mana bu bo'lsa poyga yetib o'tganim 220 kirishi, ya'ni elektr kirishi, permanent tok o'zgaruvchan tok kirishi. Xo'da, ya'ni bizda pitaniya kabel kerak bo'ladi kompyuterni tok ulashimizga. Bu yerda mana shu oddiy qora kompyuter xonalarida ko'pchiligingiz ko'rgan bo'lsangiz kerak. Boshlanishi vilkasi i bu yog'i uje anaqa blok pitaniyaga ta'minot blokiga ulanadigan joyi. Demak, bu yoqda ham xuddi shunaqa 3 ta bor, bu yoqda ham 3 ta bor. I tepasida ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana bu ikkita qeshaygan burchagi bor.
Bu yerda ham xuddi shunaqa burchagi bor. O'shanga moslab tiqiladi va bu ikkita tarafini rozetkaga ulansanglar, ta'minot blokilarga uje ta'minot yetib kelgan. Ya'ni blok pitaniyaga elektr energiya ulangan bo'ladi. Blok pitaniya to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tdim. Demak, buni vazifasi bizani hamma qurilmalarni elektr toki bilan ta'minlab berish. Buni biz materinskiy plataga ulaymiz. Materinskiy platani elektr ta'minoti bilan ta'minlaymiz va yana xart bilan, misol uchun agar bo'lsa diskovodinglar, yana bo'lsa yana boshqa qo'shimcha qurilmalaringizni ulasanglar bo'ladi va o'sha qurilmalaringizni elektr toki bilan ta'minlab beradi. Endi bo'lsa xartni tushuntirishga o'taman. Xartni oldingi safar ko'rsatdim. Xart to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, xart disk o'zi to'liq nomi HDD deyiladi. Qisqacha nomi to'g'rirog'i HDD'ni to'liq tarjimasi o'zi hard disk degan inglizcha nomidan olingan hard disk drive, ya'ni qattiq disk, hard bu qattiq, disk bu diskga o'radi, drive bu boshqaruv yoki haydash yoki yana shunga o'xshagan ma'lumotlarni beradi. Umumiy ma'nosi bo'lsa eslab qoluvchi qurilma degani, ya'ni eslab qoluvchi qurilma deganda qaysi ma'nodaki, mana zapominayushchiye ustroystvo deyiladi ruschasiga, o'zbekchasiga eslab qoluvchi qurilma. Vazifasi, demak, shu o'zini nomidan kelib chiqib, sizni hamma ma'lumotlaringizni eslab qolish degan ma'noni bildiradi. Buni ko'pchilik hard deydi, ya'ni o'sha hard disk qisqartirib hard deyishadi yoki bo'lmasam HDD yoki Winchester deyishadi. Masalan, Winchester deb nomlanishi bu o'sha IBM da 1973-yilda ishlab chiqarilganda hard disklarni ikkita o'sha oldingi ma'lumot olib yurish uchun perenosnoy olib yurishgan disketlar bo'lgan, plastmassaviy. И yana kompyuterni hardi bo'lgan shunaqa o'zini zapominayushchi ustroystvosi eslab qolish qurilmasi. O'sha ikkalovini qo'pol qo'yitganda chatishtirilgan varianti bo'lgan bu va o'sha ishxonalarning hammasini o'zida ichki gaplari bo'ladi, biror narsaga laqab berib qo'yishadi. Misol uchun blok pitaniyani blok deb, buni misol uchun hard deb aytadigan bo'lsa, ularda ham xuddi shunaqa. Buni 30 ga 30 degan nomi bo'lgan ishxonani ichkarisini o'zida, ishchilarning o'zini orasida 30 ga 30 nomi o'qotar Winchester qurolli 30 ga 30 nomi bilan bir xil bo'lganligi uchun keyinchalik Winchester degan nom ham berilgan bunga. Xo'p, bu hard disk tezligiga ko'ra, yo'ngishiga ko'ra va o'sha aytib o'tganimdek, mana ATA, SATA va o'sha ATA shleflariga qarab ajratib olinadi. Hozir hammasi deyarli SATA'ga o'tib ketgan. O'sha sizlarga aytib o'tgan Windows'lar ham boshqa telefoniyadan rasm tashlasangiz, SD disk, D disklaringiz hammasi shu xartda ichida turadi. Hozir men noutbukimni, netbukimni ekranni videoga zapis qilib, qolgan ma'lumotlarni sizlarga berib o'taman. Iloji bo'lsa podpisatsiya qilib, like bosib qo'yinglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, hammadan birinchi bo'lib darsdan xabardor bo'lib turasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Demak, monitordagi zapisni boshladik. Hozir men sizlarga boyiga aytib o'tgan hard disk to'g'risidagi, ya'ni qattiq disk to'g'risidagi ma'lumotlarni kompyuterdan ko'rsatib o'taman. Demak, bu yerda mana ko'pchiligingiz kompyuter ishlatgan bo'lishingiz kerak. Moy kompyuterning ichida C disk bilan D disk turadi. Bu ikkalovi o'sha sizlarning hard diskingiz. Ya'ni bu hard diskga yo'ngishchi bor, boya aytib o'tganimdek, bu yerda mana svobodniy ista 83 GB, svobodniy is 100 GB degani. Ya'ni 100 GB dan 83 GB bo'lish. Demak, bu yerda yo'ngishchimiz D diskimizniki 100 GB. A C diskimizda bo'lsa 24 GB svobodniy is 48. Ya'ni 48 GB'imizdan 24 GB'imiz bo'sh degan. Demak, C diskimizda 48. Umumiy hisoblaydigan bo'lsak, 148 u 8. Demak, bu netbookimizga o'rnatilgan hard 150 GB. Bu 150 GB'nikini qanaqadir qismini kompyuter o'zi uchun olib qoladi, qanaqadir qismini, chassisini, bo'lagini qismini. O'shaning uchun ham 150 emas, bizda 148 8 GB bo'lib turadi. Noutbukimizni svoystvasi deyiladi-yu, formati deyiladi, kelinglar hard diskimizni formati NTFS. Mana hozir o'ng tarafini bosib, sichqonchani formatirovat desak,
Ana filovay sistemamızı NTFS formatta turibdi. Flashga qo'yadigan bo'lsanglar, xuddi shu yerda FAT32 turadi. Mana yo'nqish sig'imimizda 100 GB. Bu klasterimizda buni hali keyin tushuntirib o'taman. Nacha chiqsam, hozir ichida hamma narsani o'chirib tashlaydi. D-diskga kiradigan bo'lsam, bu yerda mana kompleks turibdi, Word, lipidlar turibdi, bu prezentatsiya va yana qo'shimcha papkalar, ularning ichida har xil videolar. Hamma danlaylar, misol uchun him video, mana bu yoqqa kirsanglar videolar bo'lishi bor, mana bir ikkita videolar, rasmlar, telefonlardan tashlagan narsalar, brauzerlarda ko'rayotgan narsalar hammasi shu hard diskning ichida turgan bo'ladi. Ya'ni hard bu o'sha ma'lumotlarni saqlovchi qurilma, zapominayshuv ustroystvo, eslab qoluvchi qurilma, ya'ni o'z nomidan kelib chiqqan holda ma'lumotlarni o'zida saqlab turuvchi, esida olib qoluvchi qurilma hisoblanadi. Bizda daje programmalar obispecheniyamiz, ya'ni o'rnatgan programmalarimiz Windowsimizni o'zi ham hard diskning ichida turadi. Misol uchun 150 GB'lik hard topishib 250 GB'lik o'rnatsa, agar yangi bo'lsa, uning ichida daje hard diski ham bo'lmaydi, u daje bo'linmagan bo'ladi. Keyin boshqatdan Windows o'rnatishimizga to'g'ri keladi. Qolgan yana bizga kerak bo'ladigan ma'lumotlarni tushuntirib o'tdim asosiy o'yini. Qolgan yana bir xil joylari bor. Ularni Windows o'rnatayotganda ko'rsatib o'taman, chunki o'sha mavzuga aloqasi kattaroq va o'shanda ko'proq esingizda qoladi. Hozir qisqacha berib o'tdim. E'tiboringiz uchun rahmat. Videoni oxirigacha ko'rib, o'sha aytib o'tgan konkursimiz shartlarini bilib olsanglar, konkursimizda hammasi rostdan. Xudo xolisi konkursimizda yutuqqa erishgan odamga o'sha aytib o'tganimdek ikkita pользовательский kompyuter, ya'ni foydalanuvchi uchun beriladigan kompyuter, ofisni kompyuter, o'tdi Word, Office yo bo'ladi ham ishlasangiz bo'ladi va undan tashqari o'yin o'ynash xohlaganlar uchun oddiyroq o'yinlar va yana qo'shimcha dasturlar ham o'rnatib qo'yaman. Foydalanib, misol uchun bironta bir videolaringizni redaktsiyaga chiqarasizlar, prezentatsiyada ishlasizlar va o'sha Excel dan foydalansangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videoni qo'yib yuboraman. Konkursimizdan shartlarini shu videoda aytib o'taman. Shu videoni davomida. Demak, hozir sizlarga konkurs to'g'risida tushuntirib beraman. Mana YouTube'ga kirasizlar, o'sha men aytib o'tgan videoyim, imenda mana shu video deb aytib o'tgan videoyimga like bosasizlar obezachilni. Hazillashdim. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib, podpisatsiya qilib, qo'ng'iroqchani bosib, fse qilib qo'ysanglar, chiqqan videolarim hammasidan xabardor bo'lib turasizlar. Va mana bu yerda kommentariya degan joy bor. Kommentariyada men tayyor yozib qo'yganman. Mana bu yerda misol o'zingizning ismingizni yozib qoldirasizlar kommentariyada. Misol uchun Shoukat. Shoukat deb yozdinglar. Va xuddi shu videoni o'rtoqlaringizga ulashasizlar. Taxminan kamida 4 ta o'rtog'ingiz bo'lsa, o'sha 4 ta o'rtog'ingizga ulashib aytib qo'yasizlar, shu sizlar shu Shoukat degan kommentariyani yozib qoldirgan bo'lsangiz, shu kommentariyada hamnaqa ответить qiladigan joy bor. Ответить qiladigan joyiga kirib, plusni bosib, plus deb yozib yuborishsa bo'ldi, ya'ni добавить ответ, misol uchun plus i отправить. Ketdi. Faqat har bitta odamdan bitta dona plus hisoblanadi. Kim ko'p plus yig'sa, ya'ni misol uchun sizda misol uchun 15 ta o'rtog'ingiz plus deb yozganmi, o'sha 15 ta o'rtog'ingizda 15 ta plus hisoblanadi. Misol uchun bittasi 2 ta plus yozganingiz u hisoblanmaydi. O'sha 15 ta o'rtog'ingizning 15 ta plusini hisoblab, kimda eng ko'p kommentariyasiga plus bosilgan bo'lsa, o'sha kommentariyani g'olib deb e'lon qilamiz. O'sha aytib o'tganimda, xudo xolisi 2 ta kompyuter yig'ib ko'rsatib beraman va o'sha 2 ta kompyuterni o'sha g'oliblarimizga beramiz. Undan keyin xudo xolisi undan ham zo'r konkurslar bor. Men o'sha videoning boshida aytib o'tganimda konkurslar tez-tez uyushtirib turaman. Shu videolardan tushayotgan reklamadan chiqayotgan foydani sizlar bilan bo'lish uchun kommentariyada, opisaniyada 4 ta Telegram kanaliga silka qoldiraman. O'sha kanallarni hammasiga podpisatsiya qilib yuboringlar. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariyada o'zingizlarni, fikrlaringizni bildiringlar. Chunki kommentariya bilan like menga motivatsiya bo'ladi va videoyimizni tezroq boshqalarga ham tarqalishiga juda ham katta yordam bo'ladi. Demak, videoni oxiriga yetib kelgan bo'lsangiz, hozir konkurs to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Konkursimizning shartlari juda ham oson. Telegramda 4 ta kanal bor. O'sha 4 ta kanal ssilkasini opisaniyada qoldiraman. O'sha 4 ta kanalga kirib podpisatsiya qilasizlar. Podpisatsiya qilishni menimcha bilasizlar. Undan keyin kommentariyada xuddi shu video, faqat mana shu video, yana bir marta aytib o'taman, faqat mana shu videoni kommentariyasida o'zingizlarning ism familiyalarini yozib qoldirasizlar. Va shu videoni xohlagancha do'stingizga ulashinglar.
kamida 4 ta bo'lsin, misol uchun, o'sha 4 ta do'stingizga videoni ko'rib, like bosib, podpisatsiya qilib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishsa o'zingizga yaxshi bo'ladi. Shu videoni ko'rib, sizlarning kommentariyalarga ответить qilsa bo'ladi. Ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga like bossa bo'ladi, i ichida kommentariyaga ответить qilsa bo'ladi. O'shanga ответить qilib, plusni bosib qo'yishsa, kim ko'proq plus yig'sa, o'sha odamga boyiga yetib o'tgan 2 ta kompyuterimni beraman. Aytib o'taman, kompyuterni ichida monitori yo'q, faqat protsessori o'zi. Ну tayyor yig'ilgan protsessor, может быть, yana konkursimizni tugaguncha balki monitor ham qo'shib qolarman. Ko'ramiz. Konkursimiz taxminan 1 oylada tugab qoladi. Nima bilan tugataman? Ya'ni o'shani, kompyuterni noldan boshlab yig'ish bo'limimizni tugatganimizda konkursimizni ham tugaydi. O'sha tugatganimizda deganim, o'zimizni videoda ko'rib yig'gan kompyuterimizni beraman. Hamma joy ishlaydigan kompyuterni. I kompyuterni yig'ishga taxminan qancha pul ketganini aytib o'taman, nima zapchas qanchaga tushganini, i keyin qancha vaqt ketishini aytib o'taman, i keyin yana qo'shimchasiga sizlarga misol uchun qatladan ularni topish mumkinligi to'g'risida aytib o'taman. E'tiboringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, agar yangi kelgan bo'lsangiz kanalga podpisatsiya qilib, birinchi videodan boshlab ko'rsangiz